Hop, assalomu alaykum, yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizdan, hop, bittada mana aka ukalar kelib, Agri 180 mini traktorimizdan bittada xarid qilishdi. Hop, narxlari 30 million so'mdan, akalar, kelaverasizlar, xudo xohlasa, chiroyli qilib kelishtirib qilib beraveramiz. Hop, sifatlari baquvvatidan bo'ladi, orqa balonlari kengayadi, oldi kengaymaydi, oldini, hop, o'zlari sal самодельный qilib, o'zgartirish qilib kengaytiradigan qismlari bo'ladi. Komplektida bo'ladi 1,26 santimetrlik frezasi, ikki yorus плуг i bo'ladi. Kelar mana, hop, ikkalasi ham на ходу, tayyor, haydab ko'rishdi. Hop, orqalari led fara bo'ladi. Mana задний farasi led fara, oldida ham led faradan to'rtta. Ishni bildirmaydi. И asosiy bitta главный farasi bo'ladi, qo'shimcha denomlari bo'ladi. Mana. Yusuf Moto do'koniga kelaverasiz, sanoqli qoldi, akalar, shoshilamiz, harakat qilamiz. Agri Globi 180 1105 mini traktorimiz. Bundan tashqari mana akkumulyatorli muraviylarimiz ham bor, kvadrotsikllarimiz ham bor, uch oyoqli muraviylarimiz ham bor, samosvalli, hammasi samosvalli variantidan. Hop, xunjimiz ham bor, narxi 24 million so'm.